Vodillik fermer a'zolari, mana katta katta partiyadagi o'rdak jo'jalarimiz. Eslaringda bo'lsa, bundan bir hafta oldin video qo'yganmiz. Sonini nechtaligini kim to'g'ri topsa, paynet yoki ikkita o'rdak jo'ja degandik. Bir hafta o'tdi, hech kim sonini to'g'ri topmadi obunachilarimizdan. Buni sonini o'zimiz aytamiz. Konkurs tugadi. Endi keyingi partiyalarda boshqa boshlaymiz. Buni soni 48 ta edi. Kommentariyada hech kim to'g'ri javob yozmadi. Yaqin kelganlar bo'ldi. Sonini to'g'ri aytishiga yaqin kelganlar bo'ldi, lekin точно sonni hech kim aytolmadi. Mayli, keyingi konkurslarimizda, Xudo xohlasa, yutishadi degan umiddamiz obunachilarimiz. Bundan keyingi konkurslarimiz bundan qiziqroq bo'ladi. O'rdaklarimiz qalay katta bo'libdi. Shunga ham bir kommentariyada yozib ketinglar.